mana siz. Bayroqdorlar orqadagi yo'lga o'tsin, orqaga o'tsin bayroq. Oxirigacha. O oxirigacha borasizlar. Yuringlar, yuringlar. Yo'q. Chekinmaslik va har doim raqibidan bir qadam oldinda bo'lish mening shioram. Ravon va shiddatli harakatlar sizni maqsadingiz sari eltadi. Finish chizig'ida birinchi bo'lish mening imtiyozim. Cherry Arizo 6 Pro bilan maqsadlaringizga erishing. Thank you.
Bu video faqat biznes egalari uchun. Reklamaga sarflayotgan pullaringizdan natija ko'rmayapsizmi? Bu holda sportsuzga reklama bering.
biz sizga eng yaxshi narxlardagi yuqori darajadagi xizmatlarni taqdim etamiz. Biz shu paytgacha Cherry, TBC, Infinite Bank, Korzinka, Beeline, Uzum, Technomart, Setanta Sports, BNB, Zamin Qurilish, EPA, Adrenalin Rush, Mavera Plastics, Silk Road, Kokand Hotel kabi brendlar bilan ishlaganmiz va hozir ham hamkorlik qilib kelmoqdamiz. Sportsu sayti va uning ijtimoiy tarmoqlari orqali bir oyda 35 milliondan ortiq promotor qilingan. Bu deyarli O'zbekiston aholisiga teng degan. Qolaversa, Sportsu saytida chiqqan ma'lumotlar, foto va videolarni mashhur sportchilar o'z ijtimoiy tarmoqlariga qo'yishlari orqali auditoriya yanada kengayishi aniq. Shuningdek, bizni qo'shni Qozog'iston, Qirg'iz Respublikasi, Tojikiston, Rossiya, Amerika va boshqa mamlakatlarda ham kuzatishadi. Agarda sizga ham mana shunday reklama xizmatlari kerak bo'lsa, quyidagi raqamlarga murojaat qiling. Dastlabki 3 ta mijozga 20% gacha chegirmalar mavjud.